Hozir tashqarida uncha aniq qo'shmayman. Ko'rolmayman. Mana uylarimni tashqarisi shunday holatda. Sizning ismingiz nima? Ro'zaxon. Sizning kichik? Nechida? 13 tami siz? Sizning kichik? 9 da. 9 da, mashallah. Hal jaza Allohu barakatuh hurmatli bizlarni Hadiya TV Imon TV kanalini kuzatuvchilari bugungi ziyoratimiz mana shu shahri Smutatida ya'ni Vayenichasining yon boshidagi mahallaga bo'ldi. Bu mahallada hozir ikkita ko'zi ojiz qiz yashar ekan, subhanalloh, balog'atga yetmagan qizlar. O'zlari ham juda nochor yashar ekan. 58A uy mana bu Vayeninglar domi. Shundan kirganda hozir ichkariga kiramiz. Holatini o'rganamiz, uy sharoitlarini ko'ramiz. Qani bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Tinchmisiz? Mana sizni chaqiruvingiz bilan biz keldik. Shart-sharoitingizni ko'rdik. O'zingiz nima ish qilasiz? Shular haqida bizga aytib bersiz aka. Men shu O'sh shahri Ko'kumbi ko'chasida yashaymiz. Shu qizlarim bilan oilam bilan. Nechta farzandingiz bor umumiy? 6 farzandim bor. 6 farzandingiz bor. 6 farzandim bor. Shu ikkala qizim shunaqa tug'ilgandan beri shu ko'zidan qiynalishadi. Shu 6-7 yildan beri shu doktorga ko'rsataman. Doktorlar ko'radi shu ko'zidan, nervdan deydi. Aybidan. Shunga ularga bir endi hukumat bergan puli to'liq o'ziga ketadi. Olishadimi pasovga? Pasov nima? Pasovga pensiya olishadi. Shularni o'zlariga ketadi. O'zingiz nima ish qilasiz aka? O'zim shu ustalarga qo'shilib biroz rabochi bo'lib ishlayman. Shu paytgacha ko'rsatdingizmi doktorlarga bu qizlarni? Shu paytgacha ko'rsatdim. Mana bir 2 yil oldin ham ko'rsatganman. Komissiyalardan o'tgan doktorlar, vrachlar nazoratda bo'lib turadi bularni. Kattamon poliklinikadan kelib ham kelib nazorat qilib turishadi. Yonimizda poliklinikamizda. Shu bularga ularni lecheniyasiga hech daromadiga oshinolmadik to'g'ri. Shunga iloji bo'lsa ularni lecheniyasiga iloji bo'lsa lecheniya qilishlikda. Shunga bir yordam qo'lini cho'zadigan insonlar bo'lsa minnatdorchilik bildirgan bo'ladi. Mana aziz birodarlar, ko'rib turibsizlar, shu paytgacha mana shu qo'ldan kelgancha akamiz ko'rsatgan doktorlarga lecheniyalarni qilgan. Hozir mana tabobat juda kuchayib ketganligidan mana oxirgi paytlari mana chet ellarda bu qizlarni ko'zlarini davolashdik, lecheniya qilishlik imkoniyatlar bor. Biz inshaalloh ertadan boshlab bu qizlarni tomografiya qilib, disklarini vrachlarga jo'natamiz. Agar olib borish kerak bo'ladigan bo'lsa chet ellargacha inshaalloh davolashlik uchun jo'natamiz. Mana shu qizaloqlar inshaalloh mana ertagiga katta qiz bo'ladilar. Inshaalloh xizmat qiladigan, dinimizga xizmat qiladigan qoriyalardan bo'ladilar inshaalloh. Shu qizlarga yordam berishlar iltimos qilib qolamiz. Ekranga inshaalloh telefon raqamlar, karta raqamlar qoldiramiz. Mana shu qizaloqlarni tuzalib ketishligi uchun o'zingizlarni hissiyatlarni qo'shasizlar degan umiddamiz. Mana shu qizaloqlarni hozir ayni paytda davolashlikka yoki bo'lmasa mana tomografiyalarga ham bu akamizning hozir imkoniyati yo'q, imkoniyati cheklanganligidan biz bu yerga kelib hozir turibmiz. Men inshaalloh biz ertadan boshlab mana shu qizlarni tomografiya qilib, lecheniyalar qilib, hattoki chet elligacha olib borishlikka o'zimiz turamiz inshaalloh. Sizlarga har qanday holatda biz sizlarga video roliklarini, ya'ni qiz shu qizlarni davolanishlik jarayonida kechayotgan barcha bir videolarni sizlarga taqdim qilib boramiz birodarlar. Qanday bir ma'lumot kerak bo'ladigan bo'lsa, ana shu ekranda ko'rsatilgan raqamlarga chalib ma'lumot olishingiz mumkin bo'ladi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Birodarlar, subhanalloh, juda bir qiyin
şaroyette yaşayarken uylar ham avariyni holatda. İkita xona bor ekan subhanalloh. 6 ta bolasi bor ekan bu. Akamiz o'zi ustachilik bilan shug'ullanar ekan. Aysi qaraganda shu paytgacha shu ikkita nogiron qizi birinchi ayoli bir necha yil oldin vafot etgan, ikkinchisi bilan yashar ekan hozir. İkincisinden 3 ta bola, avvalgi oilasidan 3 ta bola, umumiy 6 ta bolasi bor ekan. 6 ta bolaning ichida ikkitasi nogiron. Uy sharoiti ham shunday.